voyaga yetmaganlarga nisbatan zo'ravonlik jinoyati uchun jazo og'irlashtirilmoqda o'zbekiston qonunchiligida nomusga tegish yoki jinsiy ehtiyojni g'ayritabiiy usulda qondirish shaxsni jinsiy aloqa qilishga majbur etish 16 yoshga to'lmagan shaxs bilan jinsiy aloqa qilish 16 yoshga to'lmaganga nisbatan uyatsiz buzuq harakatlar qilish jinoyatlari uchun jazo choralari og'irlashtirilmoqda bu haqda adliya vazirligi matbuot kotibi sevara o'rinboyeva ma'lum qildi uning ta'kidlashicha oliy majlis senati ishchi guruhi va adliya vazirligi tomonidan xotin qizlar va bolalar huquqlari erkinliklari hamda qonuniy manfaatlarini himoya qilish tizimi yanada takomillashtirilishi munosabati bilan o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqilgan uning qo'shimcha qilishicha bundan tashqari bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi qonunga ham yangi norma kiritilishi taklif etilgan unga ko'ra yuqoridagi jinoyatlar uchun hukm qilingan shaxslar voyaga yetmaganlarga xizmat ko'rsatiladigan ta'lim muassasalari va sog'liqni saqlash muassasalarida ishlashlari taqiqlanadi hozirgi kunda ko'plab erkaklar jinsiy zaiflik surunkali prostatat va bepushtlikdan aziyat chekib kelishmoqda bu nozik mavzu bo'lgani uchun ba'zi erkaklar shifokorga murojaat qilishga uyalishadi turk epimedium asali erta bo'shanishni davolashning eng yaxshi usuli hisoblanadi uning ayollarga ta'siri homiladorlik ehtimolini ko'paytiradi tanani energiya bilan ta'minlaydi miya va xotira hujayralarini faollashtiradi